Assalomu alaykum, Toybola kanalining ashaddiy obunachilari, yaxshimisizlar? Ro'zalar bilan qiynalmayapsizlarmi? Biz yana obyektdamiz, xudo xohlasa bugungi ishlar boshlab oldik. Yo'q. Bo'ldi. Kamera kim olyapti deb o'ylaysizlar, obunachilar? Nima deb o'ylaysizlar? Menda. Assalomu alaykum. Yangi kanalda yangi obunachilar, tuzukmisizlar, bormisizlar? Mana shu bola Xudo xohlasa. juda ishtiyoq bilan bugun qattiq ishlab videolar qilaman deb bel bog'lab keldi. Video davomi o'ta qiziqarli. Ustalar bilan qattiq ishlaymiz aka endi. Nima ishlar ketyapti endi, uka? Sesmasini qo'yamiz aka. Kolonna. Kolonnasini qo'yamiz. Ha. Biz tilda sesma. Ya tepasi sesma. Amerika tilida. Tepasi sesma. Kolonnasini qo'yamiz, keyin xudo xohlasa sesmasini qo'yamiz. Shunaqa ham bor. Inom akam shu yerda. Inom akam bilan o'zi kelyapti. Inom aka! Taylana ekan, a? Lex uzoqlashadi. Sergi yomon ekan, a? Ha, yomon ekan, a Sergi. Xuddi birov olib kelgan. O'xshaydi, mana qarang. Yaxshi ekan. Ha, yaxshi ekan. Obunachilar obuna bo'lib qo'yinglar, a. Qiziq qiziq videolar hali oldinda. Tikka etkizib bosib qo'ysanglar bo'ldi. Oshiqcha mehnat yo'q. Qiziq qiziq videolardan qolib ketib qolasizlar. Mazza qilib ko'rasizlar. Bemalol. Zo'r zo'r videolar Bu chiqadi. Kanal bunday kanalda, bu kanal. Men sizlarga tushuntiraymi? Bir chekka o'tirib, sal yaqinlashtirib olay. Bu kanal meni ham qiziq gaplarim, buni ham qiziq gaplari, Xotamtoyni ham qiziq gaplari. Mana shu telefonga, mana shu kanalga ko'chiriladi. Mehr ko'zda va Xatamtoy u kanallarni umumlashgan. Ha, bizni kanalda chiqmasa ham mana shu kanalda chiqadi. Shuning uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Скрытый kamera borda. Toshkentdan kelib, Toshkentdan kelib, Toshkentlik hasharchilar. kelgandan beri qattiq ishlab mana mehnat qilyapti. Hoji akami o'g'lini oshnasi. Shunaqa gaplar mana shu. Bitta muzika eshitib olinglar endi. Marg'ilonlik Toybolaga yigitlar. so'rashni deylik, biz mana shu o'tib ketayotgandik akalar. So'rab bor. Obunachilari, yaxshimisizlar? Toybola obuna bo'lib qo'yinglar. Ular Shashilachan ishlar. tikka etkizib qo'ysanglar bo'ldi ekan. Ag'a yaxshi bo'lib ketadi obunachilar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Marg'ilonlik yigitlar, Marg'ilonlik yigitlar. E bu toy bola yomon ishlaydi ekan, e? Ko'rmagan ekanmiz. Operator yuravergan ekan. Bog'lari bor, bog'i bor, bir-biridan beg'ubor. Bog'lari bor, bog'i bor, bir-biridan beg'ubor. Va'dasiga vafodor, ey marg'ilonlik yigitlar. Va'dasiga vafodor, marg'ilonlik yigitlar. Nur yog'adi yuzidan, o't chaqnaydi izidan. Nur yog'adi yuzidan, o't chaqnaydi izidan. Qaytmaydi hech so'zidan, marg'ilonlik yigitlar. Qaytmaydi hech so'zidan, marg'ilonlik yigitlar. Marg'ilonlik yigitlar, marg'ilonlik yigitlar. Yuragida g'ayrati, ot hurkitar savlati, kam bo'lmasin davlati, marg'ilonlik yigitlar. To'yda yayrab o'ynaydi, o'ynamasang qo'ymaydi, bizda cho'ntak kavlaydi, ey marg'ilonlik yigitlar. Marg'ilonlik yigitlar, marg'ilonlik yigitlar. Davralar to'lsin deydi, sho'xidan bo'lsin deydi, nog'ora chalsin deydi, marg'ilonlik yigitlar. Qadrdonlar, shu Toybola kanalining admini mana hozir mana shu yerda 250 ta ishlagan bilan tushirdi-da. Xohlasanglar bunday ko'rsatatsana voylar, ishonmasanglar. 250 ta shlaka bilan tushirdi. Hozir yana kelyapti. 1000 ta shlaka bilan tushirsang uka, bugun bitta o'zing 5000 obunachi o'tadi deb va'da qilib qo'ygandim. Xudo xohlasa mana shu videoda ko'rib turganlar, obuna bo'lganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Mana shu kanalda bugun 5000 ta obunachi qilaylik. Mana shu ukam o'zi 1000 ta shlaka bilan o'zi tushirib olmoqchi-da. Ammo uka qo'ling bilan qilsang tushmaydigan, tushirsang ko'tarilmaydigan bo'lib qoladi, ishonavер. Aniq Tushirib yuboraman aka. Obuna bo'linglar bo'lmasam qadrdonlar, xudo xohlasa ish qizg'in ketyapti. Xabar olib chiqay obunachilar. Hozir gazoblogimiz bitib qoldi уже. Hormanglar. Charchamayapsizlarmi? Bitib qolibsiz-a? Xudo xohlasa bitta. Ozgina qoldi. Shu bilan sesmasini qo'yar ekanmiz-da. Ko'p ketib ozi qoldi xudo xohlasa. Obuna bo'lib qo'ysin, menga ham obuna kam bo'lishyapti. Obuna bo'lib qo'yinglar mana. Toybola kanaliga ham obuna bo'linglar mana. Mehr ko'zdan o'tib ketaylik. Nima bo'lyapti? Blogermisiz? Blogerman. Ha. Anaqada ko'rish. YouTube'da ko'rishadi zo'rda. Zo'r. Hozir men ham ko'rinyapman. Siz ham ko'rishadi. Siz ham blogermisiz? Yo'q. Siz Mehr ko'z admin deyishdi, yo adashdimmi? Yo'q, men Mehr ko'zdaga chiqqanman. Ha, chiqqansiz. Kimnidir yo'qotib qo'ygan. Kimnidir yo'qotib. Qiyin bo'lgan ekan. Hozir ham bormi? To'xtab qolganmi hozir? Meni kanalimda bo'lyapti вообще. Sizni kanalingizda bo'lyaptimi hozir? Obunachilar, kutinglar, kechga dar video chiqadi. Obuna bo'lib qo'yinglar, mana shu bolaga qiynab yubormanglar. Hozir 1000 ta shlaka blogni Tushiryapman obunachilar. qanchasini chorak 250 qismini, tani chorak ekan. qismini tushirib qo'ydi. Qo'llarini qaranglar, bechora qizarib ketdi. Obuna bo'lib qo'yinglar.